Hayit dasturxoni uchun pahlavani o'rniga undan ham mazaliroq, oson tayyor bo'ladigan shirinlik retsepti. Sariyog' bilan unni крошка qilib, разрыхлитель, 2 dona tuxum sarig'i, smetana yoki qaymoq solib o'rtacha qattiqlikda xamir qoramiz, tindiramiz. Начинка si uchun maydalangan yong'oq, turshak, magiz, shakar, olib qo'ygan ikkita tuxum oqini ham solib, yaxshilab aralashtirib yuboramiz. Xamirni ikkiga bo'lib, to'rtburchak qilib yoyib, ikkiga bo'lib, shu ko'rinishda начинка dan solib, xamirni o'rab olamiz. Listga terib, tuxum sarig'i surib, duxovkaga yuboramiz. Shirinlik pishguncha kecha taom pishirgan tovamni ham qoplamasiga ziyon yetkazmasdan, ozor bermasdan Bavi порошок ida osongina tozalab olamiz. Bunaqa qoplamali idishlarni qirib yuvganimizda ustki qatlami ko'chadi va yaroqsiz holatga keladi. Bavi порошок i esa hech qanday zarar yetkazmasdan qalin yog' chirklarni ham eritib yuboradi. Idishingiz esa yangiday bo'ladi. Tovamiz ham top-toza, bu yoqda shirinligimiz ham tayyor. Pishgach ustidan sirop surkaymiz, maydalangan фисташка yoki qand upasi sepamiz. Hayitda dasturxoningizni ko'rki bo'ladi o'zi ham. Og'izda eriydi va xamirlari ham obitobida pishadi. Hayit dasturxoniga albatta tayyorlab ko'ring, yoqqan bo'lsa bir dona layk esdan chiqmasin.